Hammaga salom do'stlar, sizlar bilan men o'sha Rezo va bugungi videomizda men 25 kunlik survival qilaman. Qanunda let's go. Hozirda daraxtlar chopib olamiz. Bu videoni do'stim Fikirdan chopgandek chopib olamiz. No. Wait, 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 wait. Wait, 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 wait. Mana qaranglar. Birga bir chopilgan videolar Fikr bilan. Endi menga baribir kim qanaqa qaraydi deganda menga farqi yo'q. Sindiraveramiz, chopaveramiz. Зато kontent aktiv, aktivim ko'tarilishi kerak, вообще nol. Ну давайте daraxt chopaveramiz. Menga вообще да, короче, videolarimni зато odamlar ko'rsa bo'ldimi? Bo'ldida. Короче, hammaga rahmat do'stlar, 120 ta bo'ldik. От души yurakdasizlar. Короче, daraxtlarni chopib oldik. Qaranglar, men sizlarga верстак yasashni o'rgataman. Bitasizlar. Bunday qilsanglar, верстак yasaladi, to'ldirish kerak. Endi qaranglar, кирка yasashni o'rgataman. Кирка juda oson. Birinchi bizga чуки kerak bo'ladi. Shu палка yasab olamiz, чуки. Keyin кирка yasaymiz. Mana bunday qilib кирка yasaladi. O'rgandinglarmi? Bo'ldi. Endi sindirib olib turib, o mana yerda olma bor ekan, olib olamiz. Let's go, tosh qog'oz degani ketdik. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Ey mayliga, obuna bo'lmasanglar ham bo'ldi. Bo'ladi. Videoga like bosmasanglar ham bo'ladi. Просто shunday chiqib ketib, yo to'xtanglar, chiqmanglar. Kommentariyaga kirib negativ yozinglar. Fikrdan chopasiz, fikrdan, fikr sizdan zo'r. Bilaman, fikr o'zim tan olaman, fikr mendan zo'r. И короче, videodan chalg'imaymiz, toshlar qazib olamiz. Tushdim, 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 qazib olib turib, voy. Уголь, mana shu yerdan уголь ko'rgandim, mayli. Ko'mir. O'zbekcha gapiraylik. Biz o'zbekmiz axir. Videoga like bosib qo'yinglar, o'zbeklar. Keyin bildim, meni videolarimda даже русский lar ham ko'rar ekan. What the fuck? Bittasi kommentariyga kirib, "Oh, ты какой версии играешь?" deb yozibdi. Uni men keyin перевод qilsam, sen nechinchi versiyada o'ynaysan Minecraft deb yozilgan ekan. Ey, короче, да. Oh, qaranglar, nima topib oldim. Bu nima edi? Didn't have to cut me off. I can never, that we were nothing. Leopardda, короче. Pishakmi bu? Yo'q, leopardmi nimadir edi. Bular meni tishlaydimi? Mani tishlashmakan. Bu demak pishak bu. Oddiygina pishak. Bizlar shevada pishak deyiladi. Mushuk. Aslida shevalarda nima deb yoziladi? Mushuk. Bizlarda pishak deyiladi. И короче, кирка li топор yasab olamiz. И кирка li топор bo'lib ketdi-yu. Короче, toshli топор. Endi кирка yasab olamiz. Videoga like bosib qo'yamiz. Buni olamiz, daraxt chopamiz. Keyin baza quramiz. Yo'q, men millioner bo'laman. Давай. Давай daraxt chopamiz, chopamiz, chopamiz. Nay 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 qilib raqs tushib olaymiz. Biz o'ynaymiz raqs tushib. Yo, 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 yo. Daraxt chopib bo'lganimcha sizlar kutib turinglar. Ey, gapir deyapman, nimaga gapirmayapsan? Gapir. Ey, gapirmaysan. Voy, qoch! Yordam beringlar! Yordam! Yordam! Meni kuchuk uryapti, yordam! Kuchuk uryapti meni. Ha, bo'ldi, menimcha bo'ldi. Quvlamayapti. Ha, mani quvlayapti, quvlayapti. 2,000 years later. Bo'ldi, menimcha quvlamayapti. Bo'ldi. Bu daraxt chopib olamiz hali endi yana. Kelmayapti, bo'ldi. Oh. Men qo'rqqanim yo'q do'stlar. Просто sizlarga kulgiliroq bo'lsin dedim-da. Oh, daraxt chopib olamiz. Kelmayapti, bir qarab qo'yaylik. Kelmayapti, yo'q bo'ldi. Daraxt chopib olaveramiz astagina. Do'stlar, hazillashyapman. Qo'rqqanim yo'q, e. Orqamdan kelib qolmasin nima bo'lgan. Xo'sh. Tezroq baza qurib olishim kerak. Shunga uy. Daraxt chopib olamiz biz hali yana. Sizlar videoga like bosinglar. Bosmasanglar ham mayli. Hech narsa qilmasalar ham mayli. Videoni ko'rmasalar ham mayli. Agar videoni mana shu yergacha ko'rgan bo'lsanglar, fikr bilan video yozib qo'yinglar qani, fikrni keyingi qismga agar chaqira olsam chaqiraman, agar yo'q. Короче, shuncha daraxt yig'ib qo'ydim, 61 staku 14 ta. Endi baza qurishga joy topamiz. Let's go. Ух ты, уголь, ko'mir. Bu yerda shaxta bormikan? Yo'q. Yo'q. Yo'q shaxta yo'q. Ye. Chiqamiz, chiqamiz, chiqamiz. Kech bo'lib qoldi, do'stlar. No. Chiqib olgunimcha videoni stop qilib turamiz. Chiqib oldim, do'stlar, mana va nihoyat. Endi, короче, ovqat yig'ib olib turib, yer tagiga kiramiz, chunki kech bo'lib qoldi. Kechda men qo'rqaman, zombilardan o'ldirib qo'ymasin. Uncha PvP qilishni bilmayman men. Men botman Minecraft bo'yicha. Shuning uchun o'ldirib qo'ymasin deb nima qilaman? O'z zombilar ham paydo bo'libdi, tezroq yer tagiga kirib olib turib, ovqatlarni pishirib olamanmikan. Voy, voy, zombini qaranglar, zombini qaranglar. Yopib qo'yamiz ostdan. Всё. Men факел yasab olay bir. Факел yasal, yasal. Hop, bo'ldi. Minecraft qotib qoladi, do'stlar. Shuning uchun ham qo'rqaman zombilardan. Endi ovqatlarni anaqa qilish uchun joy qazib olaman. Video stop. Opa. Pechka yasab olamiz, do'stlar, ovqatlar pishirish uchun. Bu yoqqa qo'yamiz va birinchi qo'y go'shtidan pishirib olamiz. Qachon ertalab bo'ladi? Tezroq videoni davom ettirishim kerak. Do'stlar, ertalab ham bo'lib qolibdi. Demak, biz yo'l olamiz uy qurish uchun. Endi let's go, tepaga chiqaveramiz. Hop, hop, hop. Oh, ancha kech, ertalab bo'lib qoldi. Oh, creeper, creeper, qoch. Assalomu alaykum, creeper. O, muncha ko'p creeper. Tezroq narsalar kerak menga. Давай. Hoppa. Короче, uy qurishim kerak. U tovuqlar, qaranglar, buncha ko'p tovuq. Hop, короче, do'stlar, men o'zimga uy qurish uchun joy topdim. Mana shu yerdan uy quramiz. Birinchi o'tlarni tozalab olay, video stop. Короче, uy qurishni boshlaymiz. Uy qurgandan keyin ko'rishamiz. Ana unda stop. Короче, do'stlar, ancha muncha uy qurib oldim. Yaxshi. Daraxt yetmay qoldi ozgincha, shuning uchun daraxt olib kelgani ketdim. Do'stlar, shuncha anchagina daraxt sindirib oldim. Endi uyga borib uyimizni davom ettiramiz. Let's go, my brother. Videoga like bosib mayli. Uylarni ham qurib olgunimcha kech bo'lib qoldi, do'stlar. Tezroq qurib olmasam, hozir zombilarga yem bo'laman. Shuning uchun tezroq qurib olaman. Bu qurib ham bo'ldim. Tomlarni endi yopib chiqamiz asta-sekin. Ikkinchi qismda ikkinchi etajni quramiz. Ancha uzun eshik bo'lib ketdi. To'xtanglar, mana shuni yopamiz. И всё, chunki juda uzun bo'lib ketdi eshik. Bizga uzun eshik kerak emas. Assalomu alaykum. Nimaga urib qo'yapti? Tepadan. Hoppa. Endi kerak. Ma. Qo'rqmayman, birga bir давай. Ma. O'ldirdimmi men sen zombini? O'ldirdimmi? Kimsan, Rezo bilan o'ynashma. Sindirib olamiz, do'stlar, chunki uzun bo'lib ketdi bu yoq. Juda uzun. Hoppa. Do'stlar, divan qurib uxlayveramiz. Hoppa, ko'rdinglarmi men? Bunday qilamiz, uxlaymiz, bo'ldi. И всё. Obuna bo'lib qo'yinglar, tagiga like bosib qo'yinglar. Давай. Hop. Eshik qurib yopib qo'ymasam eshigimni yomon. E, hali anaqa qilmabman bu yerda. E, qo'y kirib ketdi, qo'y kirib ketdi, qo'y, qo'y, qo'y. What the fuck? Qo'y men bilan yashaydi meni. Men hech narsam, короче, yomondan o'ylamanglar, mana sinib. Короче, resurslarim juda ko'p, mana yerda yopib qo'yadi. E, resurslarim juda kam. Shuning uchun ozgincha tosh cholib kelaman va To'sh chopib kelganimdan keyin videoni bir anaqa qilamiz, xayrlashib yuboramiz. И birinchi tomini yopib olay men uyimni. Yopmabman. 2x, let's go, brother. Bo'ldi, uyni ham qurib bo'ldim. Qani bir ko'ray, qani uzoqdan. Chorta to'rtburchak bo'lib qoldi-yu, men bunday uy qurmoqchi emas edim. To'xtanglar, deb bezak yasashim kerak hozir. Hoppa, qani nima edi mana? Zinami? Zina yasab, hozir chiroyli qilamiz uyni. Ey, bittagina yetmay qoldi daraxt, bittagina. Daraxt olib kelay, do'stlar. What the bir donagina daraxt yetmay qoldi. Hozir yasaymiz. Короче, va uyni bezatamiz. Chiroyli bu. Oh, qo'ylarni ham o'ldirib olamiz. Ovqatda, do'stlar, bu ovqat. Daraxt chopib olaylik, kerak bo'ladi. Let's go. Bo'ladi shunchasi. Keyinroq chopaman. Uhu, bu yerda juda ko'p urug'lar bor ekan, daraxt urug'i. Короче, ketdik uyga. Uyimni bezataman. Короче, do'stlar, men mana bunaqa qilib bezatmoqchiman. Qaranglar, bunday qilib uyimni oldiga mana bunday qo'yib bezatmoqchiman. Ye, не то qo'yildi. O'q, qaranglar, men nima topib oldim, do'stlar. Buni yelkamga o'tirg'izsam ham bo'lardi. Qanday qilib o'tirg'izadi? Tur. Qanday o'tiradi buni? E? Men senga ke don beraman, ke. Yelkamga o'tir, don beraman senga, ke. U ana, do'stlar. Oppa, yelkamga o'tirdi. Hozir sizlarga ko'rsataman. Voy, yelkamga o'tirdi. Hozir ko'rsataman. 1 minut. Mana, do'stlar, skinimga e'tibor bermaysizlar, yangi telefon edi. Tosh qazib kelay, tosh yo'q-ku yetgancha. Tosh olib kelishim kerak. Anchagina tosh qazib qo'ydim, lekin kech bo'lib qolibdi o'zi, do'stlar. Tezroq uyga borib bir uxlab yuboramiz va videoni o'chiramiz. Juda uzun bo'lib ketdi video. Shu yergacha ko'rgan bo'lsanglar, kommentariyaga любой so'z yozib qoldiringlar. Qani, masalan, olovcha yoki what the fuck, monsterlar deyapti. Uxlab yuboray, iltimos, videoni o'chirishim kerak. What the fuck, eshik yopmabman. Nigger. Qo'rqmayman, birga bir давайте, давай, ma. Qo'lda urishaman, ke, ke. Jin nima bu? Mana yerda bitta eshik ochiq, lekin mana yerda turibdi. What the fuck, qo'rqdi-da, do'stlar. Creeper, creeper, creeper. Yopamiz, yopamiz, uxlayveramiz do'stlar. Va video bilan xayrlashamiz. Sizlar bilan to'g'rirog'i. Video yoqqan bo'lsa, videoga like bosinglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha sizlar bilan men o'sha Rezo MC. Rezo MC bo'ldim va keyingi videolarda ko'rishguncha, короче, hammaga xayr. Goodbye, my friends. Goodbye.